Sizni deb shofyorimga ruxsat berib Siz bo'lsangiz yarim soat kech qoldingiz. Agar mendan uzr so'rasangiz, mayli hammasini unutishim mumkin. Xo'p. Hammasi uchun kechir. Ketdik. Seni boshqa kuttirmayman. Hech qisi yo'q. Sizni bir umr kutishga roziman. Sochi uzun, qalbi mahzun, qo'shni qizni, o-o-o, dardi bormi, ko'zi masum, qo'shni qizni, o-o-o, tong saharlab, ketayapti manziliga, metroda, ko'ngli yarim, yoki butun, qo'shni qizni, o-o-o, so'ray desam Siz nima qilasiz bu yerda? Sandan so'rash kerak. Bu yerda nima qilib yuribsan? Men bu yerda. Ha? Shuncha paytdan beri meni aldab keldingmi? Hajimsan. O'zingni ham ishonib qolsan-u yolg'oningga. Metro malikasi. Sog' bo'l.